Hammaga salom, sizlar bilan bugun men Reparix. Bugun biz sizlar bilan ukalarim bilan survival qilamiz. Agar videomizni ko'rib, anavi qilib baho berasizlar. Buni davomi ham bo'ladi 20 ta laykdan keyin. Qani unda biz. Hop, mana bekor qilmadi. Ye. Ha, to'g'ri qilyapsan. Mayli. Uchamiz unchalik. Kimdir tosh kovlasin pastga tushib. Men. Bor, nima qilib kel, Husan. Давай, bor. Hayır. O jichcha chekkaroqlardan kovlasang, omadlaring kelib keladi. To'g'rimi yo noto'g'rimi? Bilmayman. Hasanjon, Husanjonlar, Ha, aka. bitta gap aytaman. Shu videoni ikkinchi qismini ham olamiz, deyman. Ha. Voy. Ikkinchi qismini olishimiz kerak albatta. Albatta video. Do'stlar, qachon eshik yo'q, Nega ochilmasın? Bo'lmasa, aka, toshni qayta olaman. Toshnimi yerda kovlaysan ekan ishni. Hozir yerga yasayman. Hop, mana qanchadir ham 24 ta nima bo'ldi. Mana u joyga deraza bo'ladi. Bu yerda yopib qo'ymanglar, valla. Necha qavat? 4 qavat bo'lishi kerak. Ye. Mana bo'lmasa. Кирка yasang menga. Hasanjon, gapiraver. Кирка yasang menga. Кирка man. Yordam bermoqchi daraxt. Ma bor, yordam berib kel, bor. Bir yo'la kimdir daraxt ham chopsin. Bo'pti, men daraxt chopay, aka. Bor, chop. Sir bu qisini. Bir yo'la nima ham tashlab. Ya onasini emsin bu hayot. O, чё-то uyimiz yaxshi chiqyapti. Uyimiz yaxshi chiqyapti. O, mana o'zi yana uchta eshik menga qayerdan kelib qoldi? A, mayli. Pastga tosh qo'yamiz. Ana polga. Ana cho'chqani o'ldirmanglar, ha. Cho'chqa etingiz haromdir. Ana, qo'y, ana yerda sigir bor, sigirni o'ldiringlar. Kovlaymiz nimaga? Ovoz yo'q. Ana. Endi ketdi. Hop. Mana u molni va o'ldirdim. Menda 5 ta nima bo'ldi? Daraxt. Tezroq uyni qurib bitirmasak, zombilar kelib bizni Allohu akbar qiladi. Hasanjon, tepa qavatlarni yo'q. Ikkinchi qavat ham quramizmi? Yo'q. Yo, bir qavatli. Mani urib olding. Tamam. Meniki 3 ta derazasi bo'ladi. Ha, bitta turaversin. Opa, 3 tane ekan. Ham blok ham tuzum. Oy yo'q, oy yo'q. Man tarafda zombi ur. Ana qotirib qo'ydi. Voy, menda qotyapti. Qoch, Hasanjon. Bo'ldi, o'ldirdim. Bunda vaqti urush qiyin ekan. Qo'rqchiman. Ha, hozir. Bo'ldi, keyin o'zi Hasanjon. Ha, mana ikki narsalarimizni qo'ysak bo'ladi, ey, senlar. Qanday o'tiramiz? Mana yerda nima qilishimiz kerak? Kim tosh kovladi? Men sizlarga aytdim-ku, kovlab kelinglar deb. Endimi, mana tayimizda ham bor. Tashqariga chiqish shart emas edi. Husanjon, senda kilka bormi? Menda bor. Soni 2 paqacha. Mana bu cholga. Ey, bag'ri kovlamanglar, ey. Mana o'zim yer ochyapman. Bo'lmasa mana shu joydan. Ay, kimdir mana bu qazibdi. Baqa tegma. Borib Hasanjonga yordam berib yubor. Men uyni hali qurib bitirganim. Voy, boringlar, birinchi. Biz halol o'ynaymiz. Kreativ qilmaymiz. To'rttali yo'limi bu? Shu bitta muammoda jonim xavf xatarga qo'yishga to'g'ri kelar ekan. Go'sht kerak. Yo'q, go'sht gap ovqatda emas. Hozir daraxt olib kelishimda. Tezroq sakrab olamiz. Tezlash, tezlash, bor. Oy, yo'q, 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 tezlash, tezlash. Tezroq bitirsak balla. Ay, mana skelet bor oldimda. Bag'ri nima olib bo'lmas ekan вообще. Вообще bu merganmi bu? Bu mergan ekan u. Men uyga qaytmasam bo'lmaydi. Kimda daraxtlar bor? Ha, bersa zo'r bo'ladi lekin. Tepaga chiq. Qochib tur, mana qo'yib beraman. Qo'ydi. Qaranglarda. Menga beringlar nimani? Anodi o'zi zombi eshik buzyapti. O'ldirdim. Toshbas, daraxt. Tosh oldingmi? Endi mana pollarni-chi, pollarni, ha, yaxshi yasasam. Qo'y pechkani. Ha, bo'l. Yordamiz. Bitta kimda nima bor? O, mana men ikkita mana unaqa. Men narsa qo'ydim. Bitta tovuq go'sht kimga? Maniki qo'shni qo'riqlayapti. To'rtta go'shtim bor. U yaxshi, bu nimada tugash qiyin ekan. Bu men pocket editionda paket deyapman. Qancha paket? Oxirgi go'shtni kimga beray? Bekor qildim-da deyman, mayli. Ke. Yo, bor. Pishirilgan. Yurtilib qolibsizlar, men qorong'i joyda qolib ketdim, yordam beringlar. Hozir tushadi. Qoch, cho'chqa, qoch. Sen yaxshi bola emassan. Ichiga borib nima qilib kelamiz? Ha. Bor, yo'qol. Bor, yo'qol. San so'yishga ham o'zi nima? Nima, or qilaman. A, chiqarmasang endi. Hasanjonga yordam ber. Endi qo'y topishimiz kerak, shit. Ey, janjallashmanglar. U ana. Hozir hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana bu ham bor ekan. Olamiz, bo'l. Ketdi. Zamburcha go'shtini yedik. Daraki shu joylarga polni tashlab chiqamiz. Davaymi? Daraki jingalamo o'shamade. Ha, men sanduq oldim. Qochinglar balla, qochinglar. Qoch soning. Abdulloh. O'zinchadan ko'rib o'tiring. Hop. Aka konni bekitib qo'ying. Kimda go'sht bor? Yo'q. Juda. Menda beringlar. Husanjon berding. Kimga yana kerak? Voy, bekor olding Hasanjon. Hozir shu pechkaga qo'yaman. Ha, qo'y. Yurgancha keldi, men qo'rqaman. Bo'ldi, o'ldi. Eshikni ko'pi ortiqcha, agar yetmay qolsa nima qilib qo'yaveramiz? O, как раз manda uchta bor edi. Ikkitani bemalol tushirishga yetadi. Bo'linglar, ham yoritib ham turibdi. Ha. Mana yerda ham nima qilib qo'y. Yo'q. Toshkan qoldi. Mana kimi nimasi bo'lsa, ana o'qib olaversin. De, eshik. Eshik yoqib bo'lmaydimi bunda? Вообще. Mana kimda kilka bor? Mana uni olib tashlasin. Ha, hop, mana uni olib tashlasalaring. Ekologiya bular. Bor, yana tosh olib ketinglar. Kimga nima kerak bo'ladigan bo'lsa. Kimga kerak? Mayli, o'zim bora olay, sizlar hali qilasizlar, va to'g'rimi? Hop, obunachilar, endi biz u mana nima bor ekan, как раз. Ha. Ko'mir, yaxshi. Abdulloh ko'rmay. Ay, birinchi. Mana ko'mirni olmasa bo'lmaydi. Hop, mana uni, onasini inson bu hayot. To'rtta ko'mir bor, sizlar ko'mirni ko'rmadilaringmi deyman. Hozir uyimizga endi svetlar qo'yamiz. Fakellar. Bir yo'la mana shu shaxtamizni ochib qo'yamiz. Shu shaxtamiz omadli ekan. Kim fikrimga qo'shiladi? Yo, mana bu hattoki nima ham bor ekan? Temir. Ko'zing ko'r bo'lgandan keyin nimani ham ko'radi? Hop, endi mana ularga mana o'zi ham yetsin kerak. Mana to'rtta nima bor? Bilmadim. Qara akamda menga yorib. Ha, chunki akam Telefonlar kuchli-da. Yo'q, aka. Ha, bilaman. Shu xastalar xastaligi shu. Paket tushib olmasam bo'lmaydi. Qoch, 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 qoch. Bo'g'di ishini ham qilgan yo'q. Qanday charchaysan? Ana fakelni oling, mana manikka qo'yib qo'y. Tepasiga manikka qo'yma. Mana belgiladim ey, artingda. Bakka bas. Voy, to'pol, menga ber. Mana buni qayerdan olinadi? Mana buni. O, yaxshi. Mana shular shunaqalar qo'yib tashlaringlar. Ha, bo'ldi. Yaxshi, qo'yaver shunaqalar. Mana belgilab qo'ydim. Mana shu yergacha qo'yib chiqasan. Mana u yog'ochlarni sindirmagina. Hop, dizayn chiroyli turibdi. Mana hamma yoqni olib ketibdi. Mana bitta plyus tarafimiz bor. Mana bu ko'mir bor. Mana toshlarni olinglar, nima bu? Bitta ko'mirimiz bor. Tezda kuchaydi, yana. Ha, bo'ldi. Yana shaxtaga kirib chiqamiz. Mana yopmay turinglar. O'zim bitta shoti yasayman ekan, deyman. Meroslar. Mana bu ko'mirlarni keyin yashlab olarman hozir. Muhim ishlar bilan bandman. Kim fikrimga qo'shiladi? Men. Sen qo'shilsang, men ham qo'shilaman. Bo'ldi. Qancha? Yo'q, 19 ta toshim bor ekan, ko'zim ko'rmabdi shuni. Yo'q, aka, endi uyga bitirdik. Endi uyga bitirdik, bolalarim rahmat dedilar. Yuryapman. Bitta kurak bormi kimlarning? Yo'q. Mayli, qo'lda qazib o'rganaveramiz. Ota-bobolarimiz qilgan ishni qilamiz. To'g'rimi, obunachilar? To'g'ri bo'lsa, kommentariyaga bitta like bilan obuna esdan chiqmasin. Qasamjon, Husanjon bilarim. Mana bu yopinglar. Kim nima qilib yuribsan? Ammo zo'r ekan-a. Eski Minecraft ancha zo'r ekan. Yangisi ham bular, ammo bunaqa grafika emasda, yangisi. Ha, bunisi shu eski Minecraft grafikasi yo'q. Qo'shinglar tepaga narsa. Shunaqalarda qo'yib chiqom. Yo, uni kattasidan emas. Buni maydana, ha, haligi yarimtasidan qo'yib chiroyli. Ana qazib tashlaymiz. Mana yerda yopmaymiz. Esangda tursin. O'sha yerga zina qo'yib qo'yamiz. O'sha yerga man sotib qo'yaman. Mana bu bir har xil nimalardan ham bir foydalanaylik. Bir xil bo'lmasin, bir chiroyli tursin, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Aka, Ha? men bitta qora qo'y Yo'q, как раз uchta olibdi. Qora qo'y o'ldirdim. To'xtanglar. Daraxt olib kelaymi? Boringlar, shu yerda ko'tlar yurib turinglar. Ha, shunday daraxtlarni halay qilib keling. Shu videoni daraxtni ko'playdiganlarga jo'natib qo'yamiz. Nima bo'lsa ham. Nimaga sizlarda grafika chiroyli bo'lsa ham, mana chiroyli. Ye. Ye. Ye, ye. Ye, ye. Alkoholni ham man o'ldirib yuborishga. Ne bo'ldi? Nimaga? Qarang. Biz aytmoqchi, qo'y topishimiz kerak. Men bitta topib O'ldir. O'ldirganman. Sandiqqa qo'yib Qancha qo'yganman. bo'ldi? Bitta. Ularga Ha? ikkita bo'lishi kerak, manda ham bo'lishi kerak edi. Adashmasam. Bor edi-yu. Ha, mayli, bir gap bo'lib qoladi. Voy, vo, ovqat muammosi. O, mana topdim. Как раз. Bugun ukam sani biz senga zo'r gap aytaymi, uka, to'xta. Oxirgi so'zingni ayt. Oxirgi so'zingni ayt, ey. Kim? Senga aytadi. To'qqa aytyapman. Oxirgi so'zingni ayt. Nima? Aytmaysanmi unda o'zingdan ko'r. Oila bola chaqang yo'qmi? Endi xafa bo'lmaydi. Uyi qayerga edi? U ana nega man u ana deyapti. Tezroq o'zi qornim och qolganidan tez yuguraman. Mana nurni qarang. Yo'q, shu grafika chiroyliroq ekan. Ha. Hayotim yo'q. Ikkita. Cho'chqa, sani hayotda yemayman. Bor, mana joyga tushib ket. Uka, menga tegmay tur, menga tegmay tur. Hech shunaqasi ularni. O'chirib yoqib. Nima? Yo'q. Bir amala bor, qo'y, san qo'y topib tur. Sonik. Ana men o'zi qo'y topdim men. Qo'y topdim. Men topganman ekan. Bo'lmasa bitta borish rejimini qil. Oltita ko'rdingmi? Ikkita, ikkita. Bizda ikkita nima bor? Ikkita nima bor? Hali ham mani yopmabsizlar-a? Hop, mana uni qo'yib qo'ysak, ana endi go'sht pishib turadi. Voy, yo, aka. Hı? Hı? Ha, ota ovqatni olib kelib qo'ydim. Yo'q. Lekin, o mana как раз men o'ylagan nimalar paydo bo'ldi. Mana yerda nimamiz bor? Yetyapti nimalar? Ha, bloklar yetib qolyapti. To'rtta olib, to'rttasi. Mana yerda yarimta blokdan yopinglar dedim sizlarga. Men yo'qman. Endi-da. Sizlar baribir qilmabsizlar, uyni bitiringlar. Quvvatga. Qasddan qochmaysanmi? Oxirgisi va nihoyat. Yo'qqa kim? Qancha? U 12 ta. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Sizlarni ko'rib turaman. Uni Yoki joyratga o'ynayman. Ana shu qaysi? Давай, давай. O'ldirdi mana qo'y. Yaxshi. Endi bizda uchta nima bor. Faqat bir kishiga kravat yetadi. Sizga. Yo'q. Menga. Hammamiz birdek olishimiz kerak. Bo'lmasa birinchi menga bera olinglar. Hop, sizga. Chunki Nurulloxon akalaring sizlarni karollaring. Mana unaqa blok yasashimiz kerak, ey. Yana endi toshni pishirishimiz kerak-da. Voy. Nima bu? Mana endi judayam qornim to'q. San u qo'yni chukini olib ketinglar, bunchasini. Shu baladni ham qurtida qurti borda, deyman. Voy, u juda ko'p nimalar kovlab olyapsiz-u, to'g'rimi? Obunachilar, mana ko'rayotganlaringdek biz o'sha uyimizni deyarli bitirdik. Deyarli hali unchalik bitirganimiz yo'q. Uni bunday qilib qo'ysam. Ana unaqa yasayapman. Pechkani bo'shating. Oyna yasab qo'yib qo'yaman deb. Ha, hop. Bo'la oldingizmi hamma? Hozir. Ol. Chunki mana unaqa yasashimiz kerakda ballar lekin. Nima yasasam bilmayman. Toshni qilib yasayman. Hasanjon, mana unaqa tomlarga mana unaqa qo'yib qo'y, hali kovlaganda. Endi esimdan chiqardim. Qanday esimdan chiqarding? Qanday esimdan chiqarding? Mana ularni hali. Endi yashayman, endi yashayman. Olmasa. Xo'p, bala, demak, videoni shu yerda tugatamizmi deyman. Endi 20 ta laykdan keyin olib ko'ramiz. Xo'p, mana ko'rganlaringdek bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, kanalga bitta obuna bilan like bosib qo'yinglar. Sizlar bilan bugun men nima Reparex bo'ldim. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Hammaga xayr, sog' va omon bo'ling.